Kunlarda yashil makon umummilliy loyihasi doirasida kuzgi daraxt ekish mavsumi qizg'in davom etmoqda. Bu jarayonda jizzaxliklar ham faol ishtirok etyapti. Navjon Ergashev mavzuni davom ettiradi. Yurtimizda ekologik barqarorlikni ta'minlash, tabiiy resurslardan samarali va oqilona foydalanish, ekologik muammolarning oldini olish va ularning salbiy oqibatlarini bartaraf etish zaruriyatga aylandi. Prezidentimiz raisligida shu yilning 11-oktyabr kuni o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida yashil makon umummilliy loyihasining kuzgi mavsumini tashkil etish doirasidagi ishlar ko'rib chiqilib, ustuvor vazifalar va chora-tadbirlar aniq belgilab berilgan edi. Shu asosida Jizzax viloyatida ham ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Bu işte Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari ham faol ishtirok etishyapti. Zafarobod tumanining Samarqand mahallasida Obodxonadan Obod ko'cha va Obod mahalla dasturi doirasida bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Mahallada hashar uyushtirilib, bo'sh turgan 2 gektar yerni boqqa aylantirishda tumandagi korxona va tashkilotlar, mahalla aholi hamda keng jamoatchilik jonbozlik ko'rsatishdi. Ta'kidlash joiz, ko'chatlar hududning iqlim sharoitidan kelib chiqib, bog'lar hosil qilish va ko'kalamzorlashtirishni nazarda tutgan holda tanlab olindi. Shu kunga Qasharda jami 2000 ta mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Dar haqiqat, yurtimizda ko'chat ekib bog' yaratish tashabbusi keng quloch yoygan. Qaysiki hududda bo'lmang, ayni yo'nalishda qizg'in ish olib borilayotganligiga guvoh bo'lamiz. Sharof Rashidov tumanining Oqtosh ota mahalla fuqarolar yig'ini hududida barpo etilayotgan yangi O'zbekiston massivi yonidagi Adirlikda ichki ishlar bog'i barpo etilyapti. Ko'chat ekish ishlarida viloyat ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmatlari xodimlari tomonidan iqlim sharoitiga mos bo'lgan 600 tup mevali va manzarali ko'chatlar o'tkazildi. Qayd etish joiz, mazkur hudud lalimi joy ekanligi hisobga olinib, daraxt ko'chatlarini sug'orish masalasiga alohida e'tibor qaratilgan.